Xadimay mamlakatimizda 5 yillikning nufuzli siyosiy tadbiri, parlament quyi palatasi va mahalliy kengashlarga saylovlar bo'lib o'tadi. Bu saylovlarda oldinga qo'ygan maqsad va g'oyalari xalqning diliga, o'yu tashvishiga, muammolariga yaqin bo'lgan partiya va nomzodlarning qo'li baland keladi. Bu yilgi saylovlar mutlaqo yangi bosqichda, yangi qarashlar asosida o'tishi kutilmoqda. Shunday bo'lishi tabiiy ham. Chunki mamlakatimizda so'nggi 3 yilda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev boshchiligida barcha sohalarda amalga oshirilayotgan islohotlar birinchi navbatda odamlarning siyosiy ongini va dunyoqarashini o'zgartirdi. Odamlarimiz o'z haq-huquqini yaxshi bilgan holda davlat va jamiyat boshqaruvida bevosita ishtirok etayapti. O'zining shaxsiy mustaqil va muqim fikriga ega bo'lib bormoqda. Demak, yangi O'zbekiston yangi saylovlarga hozirlik ko'rmoqda. O'zbekistonning zamonaviy saylov qonunchiligi xalqaro huquqning umum e'tirof etilgan tamoyil va qoidalari asosida shakllantirilgan. Shuni qayd etish kerakki, insonning siyosiy va saylov huquqlari sohasida bir qator muhim xalqaro hujjatlar mavjud. O'zbekiston milliy saylov tizimini shakllantirish jarayonida xalqaro saylov standartlarining asosiy talablari inobatga olingan. Mamlakatimizda mustaqillik yillarida fuqarolarning saylov huquqi va erkinliklarini ta'minlash, milliy saylov qonunchiligi va amaliyotini umum e'tirof etilgan xalqaro standartlarga muvofiq holda izchil rivojlantirish hamda shakllantirish sohasida katta tajriba to'plandi. Shuningdek, muddatidan oldin ovoz berish tartibi, muddati, qoidasi aniq belgilandi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga saylov to'g'risidagi qonunning 8-moddasiga kiritilgan qoidaga muvofiq saylov uchastkalari qamoqda saqlash joylarida ham tuzilishi mumkinligi belgilab qo'yildi. Dar haqiqat, bu jarayonda milliy saylov tizimining ajralmas bo'g'ini sanalmish saylov komissiyalarining alohida o'rni va roli bor. Shahrimiz Olmaliqda 30 saylov okrugi va 47 saylov uchastkasi faoliyat yuritmoqda. Bizning 19 saylov okrugiga qarashli 119 saylov uchastkamizda 1450 nafar saylovchilar bor. Ularning ro'yxati to'liq shakllantirildi. Saylov uchastkamizdagi saylovchilar ro'yxati ilk bor, ya'ni bu saylovda ishtirok etayotgan 18 yoshlarga to'lgan yoshlarimizning soni 30 nafarni tashkil qiladi. Hamda 14 nafar fuqarolarimiz chet elda o'qishga, ishlashga ketganligi ham alohida ro'yxatga olindi. 2 nafar kishi jazoni ijro etish muassasasida jazo o'tishmoqda. Bu holatlar ham hisobga olinib, saylov okrug va uchastkamiz saylovga tayyor. Ijodiy guruhimiz bilan 118 saylov uchastkasida ham bo'ldik. 1686 nafar saylovchilar ro'yxati shakllantirilib, saylovchilar bo'yicha barcha ma'lumotlar kompyuterga kiritilmoqda. Bizning 118 saylov uchastkamizda shu kunga 1686 saylovchimiz bo'lib, hozirgi holatga 1686 saylovchilar ro'yxati shakllantirildi. Keyingi jarayonlarda, ya'ni saylovga 15 kun qolganda, 7 dekabr kuni ertalabga biz 1686 saylovchilar ro'yxatini ilgan holatda taqdim etamiz. Shahrimizning 7 maktab binosida joylashgan 15 saylov okrugi va uning 112 saylov uchastkasida ham saylov jarayonlariga tayyorgarlik qizg'in davom etayapti. Bu yerda tibbiy yordam xonasi jihozlanib, belgilangan ro'yxat asosida zarur dori-darmonlar bilan ta'minlangan. 112 saylov uchastkasida saylov jarayonlari qizg'in davom etmoqda. 2146 nafar saylovchisi bor uchastkamizda ro'yxatlar hozir 98-99% shakllantirilgan. Ushbu saylovda ilk bor 30 yaqin 18 yoshga to'lgan saylovchilarimiz ilk bor ovoz berishadi. Shuningdek, xorijga ketganlar hamda jazoni ijro etish muassasalaridagilar ham ro'yxatga olindi. Uchastkamizda 24 nafar nogiron bor. Ular uchun sayyor saylov qutilari tayyorlab qo'yildi.
Har bir o'tayotgan kun bizni joriy yil 22-dekabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi hamda xalq deputatlari mahalliy kengashlari deputatligi uchun bo'lib o'tadigan saylovlarga yaqinlashtirmoqda. Saylovchilarni ochiq, oshkora, milliy saylov qonunchiligimiz talablariga muvofiq demokratik saylovlar o'tkazish bo'yicha to'plangan boy milliy tajribamizga asoslangan holda hamda umum e'tirof etilgan xalqaro huquq normalari va standartlari talablariga hamohang tarzda tashkil etish. Eng asosiysi saylovlar jarayonida har bir fuqaroga, saylovchiga o'z xohish irodasini erkin ifoda etishi uchun shart-sharoit va imkoniyat yaratib berish o'ta muhim ahamiyat kasb etadi. Har birimiz saylovlarda faol ishtirok etaylik va vatanimiz ravnaqiga o'z hissamizni qo'shaylik.